alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan o'zgaruvchi va o'zgarmas to'q haqida gaplashamiz. Hop, bizani butun dunyo bizlar ishlayotgan mana shu apparatlarimiz hammasi ikkita to'qda ishlaydi. O'zgaruvchan va o'zgarmas. O'zgaruvchan va o'zgarmasda ishlaydi. Ikkalasini o'ziga yarasha qulaylik va bizga tug'diradigan qiyinchilik taraflari bor. Ularni qulaylik va qiyinchilikdan oldin ular o'zi qanaqa ishlaydi va qanaqa ko'rinishini ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda ularni teoriyadagi, ya'ni teoriyadagi aytilishi o'zgaruvchan to'q, o'zgaruvchan vaqt ichida ko'rsataman. Bu yoqqa qarab ko'rsatadi. Bu yoqqa qarab volt. O'tkazib nima narsa strelka x y da ha ikkita o'tadimi? X bu yoqqa qarab bo'lsa plus bo'ladimi? Bu yoqqa qarab minus bo'ladi. Endi mana bizda buni x y o'qimizani bunisini t deb olamiz, vaqt, bunisini volt, kuchlanish deb olamiz. O'zgaruvchan tokimiz mana shu belgilangan vaqt ichida o'zini yo'nalishi va kattaligini o'zgartirib harakatlanadi. Yo'nalishi va kattaligini o'zgartirgani uchun buni o'zgaruvchan tok deymiz. Va biza mana shu bitta siklimiz, mana shu bo'linishimiz mana shunisi. Ya'ni 0 dan bitta tepaga chiqib, pastga tushib, yana 0 ga qaytishi bitta period deyiladi. Ya'ni bu 1 Hz, 1 chastota degani. 1 chastota degani bizaga переменный tokimiz mana shu rozetkada 220 volt bo'lsa 50 Hz bo'ladi. 50 Hz degan. 50 Hz qayerdan kelyapti? 1 degani 50 Hz deyapti. Ya'ni bizda mana shu 1 Hzimiz 1 sekundda 50 marta bo'ladi. Mana shu to'lqin 1 sekund deganda 1 degani 50 marta bo'ladi. Katta yana katta. Mana shu 1 Hz, 1 Hz. Mana shunaqa 50 marta bo'lganda, mana shu to'lqin 50 Hz hisoblanadi va u 1 sekundda o'tadi. 1 sekund vaqtingiz 50 Hz bo'ladi bizda. Ya'ni yana qaytaraman, o'zgaruvchan tok vaqt ichida o'zini yo'nalishi ya'ni tepaga qarab ketyapti, pastga qarab tushyapti. Yo'nalishi va kattaligini plyusga qarab ketyapti, minusga qarab ketyapti. Kattaligi. To'g'rimi? Ko'tak mana chizsak, kattalikda mana 0 bo'lsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu yoq -1, -2, -3, 4, 5, 6, 7 minuslari bor. Ya'ni bu kattaligini o'zgartiryapti, to'g'rimi? Buni to'g'ri ishlayapti. 0 dan 1, 2, 4, 5 gacha ko'tariladi, pastga tushadi, to'g'rimi? Yo'nalishi va kattaligini o'zgartirgani uchun bu o'zgaruvchan tok deb aytiladi. Endi buni o'chirib tashlaymiz. O'zgarmas tok to'g'risida gaplashamiz. O'zgarmas tok. Yana vektor so'zini chizamiz. Bu volt, bu bizada vaqt. Volt va vaqt. O'zgarmas tok deb vaqt ichida o'zini yo'nalishi va kattaligini o'zgartirmagan kuchlanishga o'zgarmas tok deyiladi. Ya'ni bizda belgilangan shkala 5 volt. Mana 2,5 volt. Mana 10. Bu 20 volt bo'lsa, bizda mana shu 5 voltda to'g'ri ketyapti. Belgilangan vaqt oralig'ida o'zini yo'nalishi
o'zgartirmayapti va kattaligini o'zgartirmayapti. To'g'rimi? Bitib yurmayapti bu. To'g'rimi? O'zgartirmaganligi uchun o'zgarmas tok deb aytiladi. O'zgarmas tok deb aytiladi. Tushunarlimi? Nima uchun o'zgarish ham o'zgarmasligi? Keyingisi